ayollardan şubhasız nikah. Balog'at yetgan kız yigitlarni nikohlab qo'yishlik ulug' savob ishlardan. Birodarlar, hozirgi kunda uylanishlik oson emas. Yildan yilga qiyinlashib boryapti. Kerak emas urf-odatlar, kerak emas sarf-xarajatlar, bir so'z bilan aytganda isrof ko'payib boryapti. Mana shu ma'ruzalarda eshitayotgan, masjidlarimizga kelayotgan hojakalarimiz ham qilyapti o'sha narsalar. Shu isrofni ko'pligidan to'y qilish, uylanish, turmush qurish qiyinlashib boryapti. Kim aybdor bunga? Erkaklar aybdor. Chunki topib kelib xotinni qo'liga berib qo'yib, xohlaganini qildi deyaptimi? Erkak aybdor. Bu xotinni so'zdan chiqa olmaydiganlar. Oila nima deydi? Oilasida gap o'tmaydiganlar. Yomon bo'ladi, palonchi xolam aytdi desa qilaveradi. Ey, palonchi xoling dundir, palonchi xoling. Domlalar aytib turibdi, isrof bo'lsa desa, palonchi xolani gapiga kiring. Yomon bo'lar ekan shunday qilmasak, yomon bo'lar ekan. Nima bo'ladi so'rayinda, aytib bera olmaydi, to'kim aytib bera olmaydi. Oyatdan hadisdan dalilda aytayotgan payg'ambarlarning vorisi bo'lgan ahli ilm ulamolar gapirsa gapini olmaydi. Bo'lmaydi ekan deydi. Xotinlarni diviziyasi hujumga o'tadi to'qilayotgan paytingizda. Mana qilmaymiz, mana qilmaymiz desiz, ayol kim yoshida itirab keladi? Ayollarda o'sha ruhda taqashadi sizni. Qilasan, bitta o'zingiz. Tura olmaysiz, yiqitishadi. Agar dinga suyangan bo'lganingizda qarindoshlar, xush kelibsizlar, mana to'rimiz sizlarniki. To'y qilyapmiz, mehmon bo'lib ketinglar. Pulni men topyapman, bola meniki. Manaqa to'y bo'ladi. Xolasanglar, mana bo'lmasam katta eshik, devor olmaydi. Endisa qarindosh urushiga uzilib qoladi unda deydi. Agar ma'siyat uchun qarindosh urushlik qilishlik kerak bo'lsa, buni uzish kerak. Araq qo'ymasang, sen ziyofatingga kelmaymiz deyotgan bo'lsa, yig'ishtirish kerak unga qarindoshni deydi. Erkaklar, qo'yilgan rolni olinglar. Men aytgandaqa bo'ladi deylar, chunki sizlar eshak emassizlar, pulni topib qiynanib 6 oy, 7 oy, 1 yil Rossiyada ishlab kelib turib, 3 kunda sarfda yana ketyapsizlar. Erkaklar qo'lga olinglar, sovchilikni ham qo'lga olinglar, o'zingizlar hal qilinglar to'yni. Oson to'y qilish, oson. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam qizi Fotima Zahroni Ali ibn Abi Tolibga berganda nimasi bor edi Alini? Abu Bakr so'rab keldi Fotima onamizni payg'ambarimizdan. Yo'q dedi. Umar ibn Xattob so'rab keldi, yo'q dedi. Aliga berdi. Siz bormaysizmi dedi işte. Ha, Abu Bakr'ga bermagan, Umar'ga bermagan, menga beradim. 22-23 kirgan yigit edi. Siz Rasulullohdan amakivachasiz, islomga birinchi kirgansiz, kirib so'rang beradi dedi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam oldiga o'zi sovchi bo'lib kirdi. Kirib Rasululloh birinchidan, amakivachasi ikkinchidan. Rasululloh uyda katta bo'lgan. Men shu Fotima haqida bir o'ylab ko'rdim deb qo'ydi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam xush kelibsiz, safo kelibsiz dedi. Boshqa gap bo'lmadi. Chiqib ketdi. Nima bo'ldi, nima bo'ldi? Bilmayman nima bo'lganini. Ha nima dedi? Ha xush kelibsiz, safo. Bo'ldi, qulluq olsin, sizga bitta gap ham yetardi. Qaranglar, hech narsasi yo'q Ali ibn Abi Tolibda. Orada bir necha kun o'tdi, payg'ambarimizdan javob bo'lavermaganida, payg'ambarimiz o'yda turganida 3-4 ta sahobalarga eshitirib, kecha Rasulullohning qizini so'radim. Nima deganini bilmadim dedi. Shunda payg'ambarimiz chaqirib beki dedi. Nimang bor dedi. Hech narsam yo'q dedi. Men hadiya qilgan xutomiya sovut qani dedi, bor dedi. Olib kel shuni dedi. Usmon ibn Affonga berdi, olib borib sotdi, shuni puliga to'y qilib berdi. 2 kilo mi, 3 kilo xurmoni o'rtaga qo'ydi. Mahriga 400 misqol kumushni berdi. 2 ta jonliqni Hamza ibn Abdulmuttolib so'yib to'y qilib berdi. Ali ibn Abi Tolibga Fotima Zahroni Muhammad sallallohu alayhi vasallam siz bilan biz qiladigan ziyofatda 10dan 1 chiqimi bilan berdi nikohladi. Ya'ni uyi ham yo'q bo'lib kuyov bo'ladi. Payg'ambarning masjididan uzoqroq joydagi bir joyda kvartira olib berishdi. Ha endi domlu davrlarda shuna bo'lgan ekan endi. Hozir endi buni desangiz baribir xotinlar nima qilmaydi? Ishonib o'yla birodarlar, shunaqa to'y qilsa bo'ladi. Faqat erkaklar hal qilish kerak bu narsani. Payg'ambarimiz aytganlar, kim nikohni yengil qilsa, bas u zinoni og'ir qildi. Kim nikohni og'ir qilsa, bas u zinoni yengil qildi. Shuning uchun shunaqa bir jinnikatda urf-odatlarda, isroflarda o'ylab topib, to'yda, nikohda og'ir qilayotganlar qiyomat kunida javob berishadi.
Bana şu hatınlarında talebe gelen bedeyken erkekler hem cevap verişen. Yunan olmak o mülküptü ballar. Yaş falan yaş gibi varıp. Kızlar durmuş ki çıkama yaptı. Ikın çıkındı köprü giden. وَاَنْكِهُ الْاَيَامَ مِنْكُمْ وَالصَّالِح۪ينَ مِنْ عِبَادِكُمْ وَاِمَائِكُمْ اِنْ يَكُونُ فُقَرَا يُغْنِيهُمُ اللّٰهُ مِنْ فَضْلِهِ وَاللّٰهُ وَاسِيٌ عَل۪يمٌ Öz oralarınızdaki tül, beyvelerini, hem de kul ve çoğrularınızdaki yakşılarını üylendiriler. Eğer onlar kembeğal olsalar, Allah onlarını öz fazl-ı kerime bilen boy bir hacet kılır. Allah fazl-ı kerime kin bilgüçü bulgen zattır. Allah da onu üyleyip koyuler diyemdi. وَاَنْكِهُ الْاَيَامَ مِنْكُمْ Oralarınızdaki tül beçaralarını, beyvelerini, hem de kul çorularınızını, yakşılarını üylendirin. Büyür yaptı Allah Ta'ala. Çünkü buradalar, nikahını kayın buluşurken cinli kızlarımız koşulsa bari koşulaylık. Şu bob kesin şu toy. Cinli kete nasıl adı yok buluşur ki, eğer cinli hizmet bulsa kıpoyaylık. Maşinamız bilen mi, yok ki bir maslahatımız bilen mi? Çünkü Allah Ta'ala'nın büyürüğü bu. Bu fasadga to'lib turgan, fitnaga to'lib turgan zamonda birodarlar, atrofdagi hamma narsa insonlarni shahvatga chaqirib turibdi. Mana shunday bir vaqtlarda mu'min yigit mu'mina qizlarni nikohlab qo'yishlik shubhasiz ulug' amallardan hisoblanadi birodarlar. Shuning uchun to'ylarni yengil qilishlik kerak. Turmush qurishlikda shart-sharoitlarini yengil qilishimiz kerak bo'ladi. Va ta'awun alal birri va taqvo va la ta'awun alal ismi val udvan. Yaxshilik va taqvo yo'lida hamkorlik qilingiz. Gunoh va haddan oshish yo'lida hamkorlik qilmangiz. Allohdan qo'rqingiz, shubhasiz Allohning azobi qattiqdir. Ishonoringlar, bizi xalqlarni to'yi insobga kelsa, hamma narsasi insobga keladi. To'yi insobga kelsa, hamma narsasi insobga keladi. Bir yilda bir marta borib dam olib kelgani ham pul oshadi. Bir yilda bir marta bir banisaga sanatoriyaga borib dam olgani ham vaqt pul oshadi, vaqt oshadi. Faqat u narsaga nimaga vaqt yo'q? Nimaga pul yo'q?